Bor. Ko'p yesang, tez vazn beraman. Men bo'g'irsoqman. Mayda bo'lsam ham 300 kaloriya bor. Ko'p yesang, oshqozon og'irlashadi. Men uzoq saqlanadigan taom. Men oshman. Bir porsiyam 500 kaloriya. Ko'p yesang, vazn tez yig'iladi. Men 5 barmoqman. Qo'l bilan yeyilaman. Bir porsiyam 480 kaloriya. Ko'p yesang, qorin og'irlashadi. Men qozon kabobman. Ichimda faqat go'sht va kartoshka bor. Bir porsiyam 520 kaloriya. Men xachapuriman. Menda 430 kaloriya bor. Meni ko'p yesang, vazning tez oshadi. Men dimlamaman. Ichimda karam, sabzi, kartoshka va go'sht bor. Bir porsiyam 420 kaloriya. Men mastavaman. Menda 250 kaloriya bor. Mastava eng to'yimli sho'rvalar.